Hamma assalomu alaykum, hurmatli YouTube tomoshabinlar hamda Baraka bozor YouTube kanalining asosiy obunachilari. Mana bugun biz Andijon viloyati Sharixon tumani Yuzdor mahallasiga keldik. Sotilayotgan Qirg'iziston shvet buqalari bor ekan. Shularda sizlarga ma'lumotini beramiz. Bugun 6-may, hafta kuniga dushanba. Biz video syomkalarni Musulmonbek ukamiz uyida boshladik. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Sizlar qalaysiz? Rahmat, yaxshi, o'zingiz yaxshimisiz? Sog'ligingiz yaxshimi? Rahmat, yaxshimisizmi? Rahmat. Siz guruhimizga Telegramda chat turasiz, novoslarda? Chat turardik. O'zi ko'p obunachilar siz tanishadi. Xo'p. Akalar, mana shu novoslar sizlarga hozir ma'lumotini beramiz. Puli yengilmi aka? Puli yengil. Birinchi qo'l Qirg'izistondan olib kelyapman. Ozgina-ozgina ustiga qo'yib solasiz. Ha, o'zingiz olib kelyapsiz-da? O'zim olib kelyapman. Bo'ldi, bo'ldi. U Telegramda asqotingiz ekansiz-da? Ha, ha. Ozgina qo'yyapmiz, bo'ldi bizga, ozgina. Akalar, puli yengil ekan. Ozlarga ma'lumotini beramiz. Qani kattalardan boshlaymiz bo'lmasa? Metringiz bormi-da? Metr bor. O'lchab qo'yamiz. Xo'p, yemlashga tayyor ekan, nima deysiz? Yemlashga tayyor. Ashqottasini o'lchang-chi, birinchidagini. To'qqasini. Qani? Qani, o'yini ko'ramiz. Tayyor to'g'ri turdimi? Mana. Ana shuni qilmay turing. Obunachilarimiz 1.20 1.22 kino chiqyapti. Qarang, 1.20 deb o'ramizmi? Bularni ham. O'lchab ko'ramiz. Kichinasini o'lchang-chi asha. Mananimi? O'lchang. Yo'q, eng kichinasini ko'ring. 19, 18 deyapti. Qarang, bularda qarang. 18, mo'lingizni 20 deb o'ramiz ekan, mo'lingiz 22 deyapti. Xo'p, boshlaboring. Kechavering. Bitta ashta aylantirib qo'yamiz, a? To'g'ri. Obunachilarimiz vaqtincha temirga bayab turibmiz. Yebishlarni tekshirdingizmi ularni? Yebish ham yo'qdi. Bular o'zim boqib turganlar bular. Qaysilari? 3 tani o'zim. Ha, mularmi? Ha, boqilgan. Bu shoyolni olingan. Ishonasiz? Yebishiga 100% javob bular. Sho'xlik qilyapti ekan. Qani? Ixtiyot bering. O'sha qo'ying. O'sha olib turgan. Oling, ro'zoring, aqqizga. Obunachilarimiz boshladik. Pul yengil deyapti. Bo'ylar 1.20 gacha. Nech pul deymiz? 2.5 ming so'm deb beramiz aka. Qancha? Bo'lishini aytib qo'ying, bizlar bilasiz, kanalimizni to'ldirishamiz biz. Bu xolasa. Hech pul. O'zini nima? O'zini keyin quyuq suyuq ham qilib boramiz. O'zini 13.300 ga beraveraman aka. 13 ta bo'lmaydimi? Yo'q, 13 ta qo'shadi aka. Eng kattasida chunki bu. Olib turavering. Xo'p, akalar 13 ga qo'shadi deyapti. Lekin novoz arziydi. Qashqadaryo obunachilarimiz yaxshi tushunadi. Mana keyingisi akalar. Jon deb qo'ygan. Tortdim o'zingizni, ehtiyot bo'lib. Ozmas yem yotgan. Qani? Ha, bo'ldi, ko'rib oldik. Aybi yo'qmi? Aybi yo'q, umuman. Sog'lig'i joyida. Sog'lig'i 100% yo'q. Bunis qancha? Bu ham shunaqa aka. Ketib beraman hozir. 13 ming yotib beraman. Bunisini 13 qilib o'raylik bunisini. Birinchi videoda, birinchi safa. Bo'pti, qarang, ikkalasiga 26.5 bo'ladimi? Ikkalasiga. O'ylanmang. 26 million. 600 bersin aka. 100 mingmi? Ha, yo'lkada aytsak, bo'pti, 26 million 600 bo'lyapti. Bo'radimi? Bo'laveradi. Aka, ozgina xayri ham bor. Xayrini qilib berasiz. Xudo xolasa. Urmang, urmang. Aka, 26 million 600 bo'lyapti. 13 dan 1 million 13 million 250 to'g'ri kelyapti o'shanda. To'g'rimi? Yaxshi, novoz. Stakan tuyoq akalar. Bo'ldi. Paylovering. Bular egizak o'xshar ekanda bir-birini. Bir xil narxda kelgan. Ha, bir xil narxda kelgan. Urmay turing, mumkin emas bu ish. Mana akalar, bir xil ekan egizak. Ikkalasi. 2 sm farq qilar ekanda, buni o'rlang mana. Buni bo'y 1.20, bu 1.22. Shuna chiqdi, ha. Xo'p, keyingisi o'tamiz. Hech o'ringchi. Xo'p, buni sakira. Bu ham shvet, ha? Bu ham shvet. U mesni. O'zimiz mesni. Mesni, hariga chet eldi mollariga chatishgan bu ham. Gibrid. Gibrid, gibrid. Ashaki emas. Hop. Hop, ko'rakchi. Arqon uzoqroq qo'yamizda.
Qani? Mashalloh. Qani tortaveringchi. Danak chekanda bu. Pul yengilmi? Xudo xolasa. Bo'ylari qancha chiqdi? 16, 17, ha? Balantra 18. Ha, bu. Akalar, ko'ryapsizlar, haqiqat tozasi. Nech pulga beramiz? 13 million g'ot beraman aka buni. 13 million kami bor-a? Qancha bo'lgan aytingchi? Bo'ladi-yon. Birinchi masyumga qilyapmiz ukam. Xolasa. O'zi tizki ozroq qolsa beraman, birinchi qulman deysiz-ku. 12 million 800 ga beraman aka. 12 million 800 ga beraman. Toza shved. Yepishlari tekshirildi-da? Yepishlari zo'r, xudo xolasa. Hozirgi uchlasini o'xlar, uchlasini olsa o'tib berasizmi? Quyuq suviga. Quyuq suviga o'tib beraman, 5 ovsini aka. Yo, donaga. Donaga ham o'tib beraman. Dastlabki qanday bo'ladi? Dastlabkasi endi aka bizdan mashinamiz yo'q, xudo xolasa. Kelishamiz, a? Kelishamiz dastlabki. Bo'ldi, bo'ldi. Akalar yangi ish boshladi. Muslimbek. Lekin novoslar yaxshisini olib kelar ekan. Hali olar ekansiz-da, chertib, ha, deyman. Novoslar ham chiroylini qarang. Brexon qimmat bo'lsa ham sifatlilarini olamiz-da, xudo xolasa. Baba qilar ham bo'lar ekan buni. Qaysi optika bo'yicha salqinchi yaxshi ko'rinmayapti. Vo, vo. Mashalloh. Bu o'ta boshqachasi ekan-a, bu? O'ta boshqachasi. Hasan Xonda. Egizak. Egizak. Bu pul qancha? Bu ham 13 million g'ot beraman aka buni. 13 million kami bor. Kami bor. 22 ga qorsa qana bo'ladi ikkalasini? 12 yarim dan. Zo'r so'rab qo'ydim lekin. 12 yarim. 25 ga toza pul. Naq pul. Obunachilarimiz ko'radi-yu, o'zi yoqdi obunachilarimizga. Akalar bo'ylari 1.18 atrofida. Nima deysiz? Yo, aka qo'shadi, tikan qoladi. 25 ga bir nima qo'shib bersa ketaveradimi? Dangal gapiring Muslimbek. 12 million 800 dan beraman ikkovsini olganga. 12 million 800 dan? Ha, ozgina xayri bor. Ozgina ashyo. 12 million 600 dan qing. 700 dan bo'ladimi? Ha, sizga naqil qolyapti. O'zi siz o'sha olib qo'ydingmi? O'sha baribir so'rashatdi, hozir 12 million 700 desiz ham, hozir o'tib bermaymiz deyshatdi. Ha, bu telefonda kelishar ekansiz. Telefonda, xudo xolasa, telefonda mana. Hop, telefonda kelishamiz. Akalar, novos vaqti menga. Rangini ko'ryapsizlar, tog'a hozalaridan. Shved boqqalar o'zi yaxshi tushunishadi bu ranglarni. Balki bir kishi olib qo'yar ekan, oxir quyuq suv ham qo'yib qo'yarsa. Quyuq suv ham qo'yaveramiz biz. Kichinlarini ko'ramiz endi. Na, oshxona ketma oladi. Qani? Ketishversin-chi. Arqonlar ham yangi ish kelyapti, Muslimbek. Arqonlar ham birinchi boshladigi yangisini oldi. Yuror. Ora shved so'raganlar. Qani yurorsin shaqqalar? Aqida mana go'shtlari. Sog'liq joyda. Sog'liqlar ham yo'q joyda. Yemishlar tekshirilgan. Yemishlar tekshirilgan. Endi slyos yemaydi-da ular hali. Hozir Qirg'iziston slyos bermaydi ekan-ku. Bir ikki kun o'rgatishib oladi. Ha, ha, ha. Xudo xolasi yeb turibdi, oz-oz yeb turibdi lekin. Men ham olganimda 2 kundan keyin ishni boshladi. Somon teribdi, lekin zo'r yer ekan. Somon teribdi, zo'r edi. Tortinchi oldiga. Lekin o'tga qo'yib yuborsangiz, bular yalab qo'yaveribdi. Shu endi keltirib qo'yadi. Agar pulini berishsa, bir ikki kun baqman beraveraman o'rgatib. Bunaqasi ham bor. Ha, bo'ldi. Buni puli qancha? Buni aka 12 million 300 ga o'tib beraman. Urmang, urmang. 12 million 300. Bo'ylari 1.14 atrofida. 1.14, 1.15 atrofida. 1.14. Endi taxmin ko'ryapman-da. Qancha deyapsiz? 12 million 300 ming ga o'tib beraman aka. Nima qilasan, o'lchang-chi, ana shuni. Musulmon 12 ga juda baland. Qani? O'lchang-chi. A turmadi. Turmayapti. Qani? Tosh nur qo'yibman-ku. 14 ga yarim soat yetmayapti. Ko'ryapsizmi 14 ko'ryapmanmi? Xo'p, Musulmon gapiring. Bo'ladigan gapiring. Bo'ladigan 12 millionga beraman aka buni. 12 million akalar. Sifati ham bor-da. Ho, kichinalarni hammasini bitta quyuq suv qo'yamizmi bo'lmasa? Qo'yaveramiz. Shuni ketaveradimi? Bu uchtasini bitta qilamiz hozir. Bu chekap turadi. A, bo'pti, olib kiring. Bitta qilamiz. Qani?
Yaxshi. Ha, shunaqa qilib o'yin, rasmga olaman hozir. Qani kiyinglar. Judayam niyat qilganlarga, yo'l nasib qilaversin, tushib qolar boqish. Tushib qolar ko'rasizlar, mana shularimiz. Yaxshi ketyapti, yemishlar zo'r. Mana o'zim ham shundan boqayapman, hozir ko'rasizlar. Qani tortaveringchi. Bo'xoraza hamma oldan ikkita olib boqish niyatim bor menga. Tortaving, shaka olib ko'ringchi. Bular arqonga tushmaganda, arqonga tushmaydi. Hay deyman men so'zim. Xo'p. Necha million puli? 10.5 millionga o'tib beraman aka. Sifati ham kuchliydi buni. 10.5 million? Ha. Ga o'tib beradi. Do'stlar qimmat yadi ham. Bunaqa sifatli mollar talamonda qilasizmi aka? Kishina mollar narxicha balandroq yuribdi, ulanish. Ham sifati ham bor, arqasi kuchli. Libaja. Kichkina mollarga talab yuqoriyu, hoz kattalar bundan arzonda. Arzonroq. Bo'ladiganini eshitib qolasiz. 10 millionga bir narsa qo'shsa beraman aka. 10 millionga qo'shilsa beraman. Qolib turinchi. To'qol ekan-da bu. To'qol. Chiroyli bo'lgan ekan-da. Qizagan tuyoq ekan-lar. Oxirib to'q yuqsa ko'ramiz aka-da hozir. Qolib keyingisi. Yo'zoring, salqin bet. Nech pul buni pul? Men kuchli aka, 10 millionga o'tib beraman buni. 10 millionga o'tib berasiz. 9 ga bo'ladimi? Yo'q, yo'q aka. Qancha bo'ladi? Teparoqda keyin o'zim bilaman. 9 ga ham bo'ladimi bo'lsa? Xohlasa, kelishamiz atrofida. Kecha ko'rsa beraman 9 millionga. Buning sifati kuchliroq buni ham. Ko'rdingiz bo'yi bir xil, lekin u anglischa gibrid. Smishin dedi. Ha, smishin. Bu ham qimmat olganmizda ozgina. Ha. Bu yoqda ham. Xo'p, taka, olib ko'ravering. Mana sifati Aha. Men götürib beraman 3 olsun aka. Qancha o'tib berasiz? 9 yamdan bo'lam. Zakonda bo'ladi aka, o'zim 9 ga kelishdik. To'g'rimi? Bularda o'tib beraman dedingiz. 1 million so'rayapman quyuq suviga. Gapiring, gapiring Musulbek. Kelishamiz aka, picha qo'shamiz, kelishamiz xudo xolasa. O'zi bo'layotganmi, yaxshi aytdimmi? Yaxshi narx aytdingizmi? Bo'ldi. Kelishamiz. Xo'p, keyin buni olsa. 1 2 3 4 5 6. 6tasini gapiringchi. 6tasini bilma. Yo'q, hisoblab olasizmi? 12 million 800 dan ozgina o'tib beraman aka. 6tasini bir. Bu valik 12 million ketyaptimi? Yo'q, unda baland boshqadan hisoblang. Kalkulyatorga o'ring. Mana ularda qancha chiqardik? Buna 12.5 million dedi aka. 12.5, mana ularda ikkalasini 13 million 250 dan dedik. Ha? Mana buni 13 milliondan. Hop, bunichi? Buni 12 million 200 ming dedi aka. 12 million 200 ming. Hozir 12 million 800 deyapsiz. Hisoblaganmisiz o'zingiz? Hisoblaganman. Biz hammasini qo'shsam, o'sha 12 million 800 dan yuqori chiqadi. Bo'lmasa 5 tani bittasini 13 millionga o'tib beraman aka. Ana 12 ga chiqarib tashlaymiz. Kichinani. Hozir mana 5 tani bitta qo'shyapman, 1 million kam bo'lyapti-da. Bo'ldi, 5 tani ayting. Qanchadan bo'ladi? 13 millionga o'tib beraman aka, xudo xolasa. 13 millionga o'tib beraman. O'tib beraman. Qancha o'tib berasiz? 12 million 800 dan bo'ladimi? O'sha aytgan pul yuzib qolyapti. Xudo xolasa kelishamiz aka. Bo'ladimi? Kelishamiz. Konkret ayting, bo'ladimi? Uka mana mollarga o'zingiz o'tib berdingiz-da mollarga. Endi bu ikkita katta bor-da. 12 million 800. Bir nima qo'shishadi. Xudo xolasa. Bo'ldi gap. Barakan xudo xolasa, har doim bilan qo'yaveramiz biz. Omonlashamiz, yaqinlashtirib qo'ydik. Qo'ldan kelgancha birinchi qo'l ekan, o'zi olib kelishadi. Xudo xolasa birinchi qo'l. Xudo xolasa, otalarni duosi bilan ishni boshlashdilar. Doim barakasini berursin. Manzilimiz Andijon viloyati Sharxon tumani, Yuzlar mahallasi. Telefon raqamini qo'yib qo'yamiz. Xudo xolasa, dastlabkasini kelishtirib olasiz. Xudo xolasa. Rahmat sizga. Xo'p, sizga ham.